Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmatining Facebook'dagi jonli dasturini boshlayapmiz. Londondagi studiyada men Pahlavon Sodiq. Kunning asosiy voqeasi O'zbekistondagi prezident saylovlari. O'zbekistonliklar bugun mamlakat tarixida ikkinchi marta prezidentni saylashyapti. Ikkinchi prezident saylashyapti. Ya'ni marhum prezident Islom Karimovning chorak asrlik boshqaruvi nihoyasida Senat tomonidan vaqtincha prezident tayinlangan bosh vazir va muvaqqat prezident Shavkat Mirziyoyev janoblari prezidentlik poygasining asosiy favoriti hisoblanadi. Qolgan 3 nomzod O'zbekistonda rasmiy ro'yxatdan o'tgan siyosiy partiyalarning rahbarlari. Ulardan 2 nafari Xotamjon Ketmonov hamda Narimon Umarovlar 2015-yildagi oxirgi prezident saylovlarida marhum prezident Islom Karimovning raqibi bo'lishgan yoki ko'pchilikning ishonishi raqib rolini o'ynab berganlar. 3-chi eng yosh nomzod 43 yoshli Sarvar Otamurodov esa prezident saylovlarida ilk bor ishtirok etmoqda. Demakki, bosh vazir va muvaqqat prezident Shavkat Mirziyoyev janoblari o'zining saylovoldi chiqishlarida o'zini prezidentga nomzod emas, balki marhum prezident Islom Karimovning siyosiy vorisi va hatto prezidenti, demak, farzandi deya taqdim qilgani ma'lum, ammo bu albatta saylovlar mutlaqo intrigadan xoli deganini anglatmaydi. Nazarimizda asosiy intriga ovozlarning proporsiyasi yoki shaxsan janob Mirziyoyevning necha foiz ovoz olishi atrofida bo'ladigan ko'rinadi. Marhum prezident Islom Karimov 1991-yil dekabrdagi ilk prezident saylovlarida 87%, undan keyingi saylovlarda esa 90 va hatto 95%dan yuqori ovozlarni olib kelgan. Albatta, bu saylovlarning birontasi ham xalqaro kuzatuvchilar tomonidan na erkin va na demokratik deya tan olingan emas. Bu yil o'z tarixida birinchi marta Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti O'zbekistondagi saylovlarni kuzatish uchun o'zining to'laqonli hay'atini yo'llagan. Nomzodlarning barchasi bugun Toshkentdagi, demak, saylov shoxobchalarida ovoz berganlar. Mirzo Ulug'bek tumanidagi 132-sonli saylov uchastkasiga bosh vazir Shavkat Mirziyoyev janoblari rafiqasi hamda butun oila a'zolari bilan birga tashrif buyurgan. Bu albatta O'zbekiston uchun misli ko'rilmagan ochiqlik deb aytsak bo'ladi. Dasturimiz avvalida qisqacha, demak, prezidentlikka nomzodlarning ovoz berish jarayonlari aks etgan lavhaga nazar tashlasak. Toshkentdagi saylov uchastkalarida prezidentlikka nomzodlarning ovoz berish jarayonlari aks etgan lavha edi. Saylovlar bilan bog'liq yana bir muhim qiziqarli xabar. Xalq demokratik partiyasi nomzodi Xotamjon Ketmonov, aytish mumkinki, u janob Mirziyoyevdan tashqari raqib nomzodlar orasida eng mashhuri. Janob Ketmonov bugungi saylovlarda o'zi uchun ovoz berganini aytgan. Bu haqda Rossiyaning RIA Novosti agentligi xabar bermoqda. Jurnalistlarning "O'zingizga ovoz berdingizmi?" degan savoliga janob Ketmonov "Ha" deb javob bergan. Yodingizda bo'lsa, 2000-yildagi saylovlarda uning salafi, ya'ni Xalq demokratik partiyasi nomzodi Abduhafiz Jalolov, professor Jalolov raqibi Islom Karimovga ovoz berishi bilan AQSh Davlat departamentining o'sha paytdagi voiz tomonidan kulgi qilingan edi. Markaziy saylov komissiyasi tarqatgan eng so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, demak, hozirda Toshkent vaqti bilan soat 19 holatiga saylovchilarning 86%dan ko'proq ovoz berib bo'lishgan. Avvalroq, demak, kunning birinchi yarmida saylovlarning bo'lib o'tishi uchun, ya'ni qonuniy tus olish uchun zarur bo'lgan 33%dan ortiq, demak, saylovchilar soat 11gacha ovoz berib bo'lgani e'lon qilingan edi. Aytganimizdek, demak, saylovlar natijasi avvaldan ma'lum. Hech kim, hatto O'zbekistondagi saylovlarni kuzatayotgan na g'arblik, na sharqlik, na MDH va na Shanxay tashkiloti kuzatuvchilari ham, garchi bu haqda aytmayotgan bo'lsalarda,
jumladan tahlilchilar ham Shavkat Mirziyoyevning g'alabasiga shubha qilishayotgani yo'q. BBCning Tojikistondagi muxbiri Suhrob Ziyo janob Mirziyoyevning ota-bobolari tug'ilib voyaga yetgani aytilgan. Demak, Yaxtan G'uncha tumanining Yaxtan qishlog'ida bo'lib mana bu lavhani yuborgan. Shimoliy Tojikistondagi Devashish tumanidagi Yaxtan qishlog'ida Urumbek Yoqubov haykali bor. U 2-chi jahon urushi davrida Sovet Ittifoqi qahramoni unvoniga erishgan. Lekin bu qishloqning dong'i nafaqat qahramon O'rinbek Yoqubov tufayli chiqqan. Yaxtan qishlog'ining nomi O'zbekistonning ilk prezidenti Islom Karimov vafotidan so'ng tez-tez tilga olinadigan bo'lib qoldi. Qator nashrlarning yozishlaricha, O'zbekiston bosh vaziri bugungi kungacha muvaqqat prezidentlik vazifasini bajarib kelgan Shavkat Mirziyoyevning ota-bobosi Sho'rolar davlatiga asos solingan ilk yillarda mana shu qishloqdan Jizzax viloyatining Zomin tumaniga ko'chib ketishgan. O'sha vaqtda Tojikiston O'zbekiston tarkibidagi avtonom respublika edi. Hozirda bu qishloqda Mirziyoyevlar oilasining yaqinlaridan hech kim qolmaganligi aytiladi. Lekin oqsoqollar ular oilasining Yaxtan bilan aloqalarini rad etmaydilar. Bu Shavkat Mirziyoyevning bobosi Shetda tug'ilgan, katta bo'lgan. Ular endi Zominda tug'ilib katta bo'lgan. Endi albatta shu odam agar prezident bo'lib saylansa, ikki xalq o'rtasidagi munosabatni nihoyatda yaxshi yo'lga qo'yadi. Mana kecha yaqindagina Toshkent viloyati bilan bo'lgan saylovchilar bilan uchrashdi. Aytdi, televizorda ko'rdik biz. Aytdilarki, biz eng birinchi aloqani qo'shinlar bilan yaxshilaymiz dedilar. Ya'ni qo'shinlar o'rtasidagi munosabatni yaxshi qilamiz. Bundan ko'rinayaptiki, kelajakda ikki davlat o'rtasida aholining munosabati bordi kelsa yaxshilanishidan umiddamiz. Yaxtan yashovchilarning hammalari, ya'ni 2300 kishi o'zbek millatiga mansub va asosan chorvachilik va dehqonchilik bilan shug'ullanishadi. Bu yerda bitta hunar texnika maktabi ham mavjud. Tengxurlari mana o'zi bekor yurtdi. Bekorchilikdan g'ojratlar Rossiyaga boradi. Ham sarhadlarimiz tinch bo'lsa oldi berdimiz, bo'lsa shu bordi keldimiz, yaxshi bo'lsa. Sho'rolar davrida ikki mamlakat chegarasi ochiq edi. Aholi hech qanday vizasiz bemalol bir-birlariniga safar qilishgan va minglab oilalar quda-anda tutinishgan. 1990-yillar boshida Tojikistonda boshlangan fuqarolar urushidan beri munosabatlar sovuqlashib bordi keldi, tobora qiyinlashdi. Nimagadir keyingi vaqtda ancha bosh o'tib kelish, borish, kelish chatoq bo'ldi. Buni bilmayman, qayerdan bo'ldi, nima bo'ldi. Hozir mana shukr qilyapmizki, gazetda, radio, televizorda ko'ryapmizki, yana shu aloqa tiklanibdimish. Bu tiklangan juda bizga ham yaxshi. Nimaga desangiz, mana ilgari bizni kartoshkamiz aqib olardi, ularni o'shqacha mevasi bizga kelardi, arzon edi. Xalqni yashashga hamma narsa paravon to'kin tochin edi. Mana hozir ko'rsangiz, bu yerda o'tmagan narsalar bizda yotdi chirib. Masalan, piyoz, sabzi, ularda boshqa narsa yotdi. Voyaqda savdo-sotuv yaxshi bo'lsa, bu narsalar o'tsa, ikkovga ham foyda bo'ladi. Xalqni turmush sharoiti yaxshilanadi. Oxirgi vaqtlarda ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlarning yaxshilanayotgan alomatlari, ayniqsa Dushanbe bilan Toshkent o'rtasida havo parvozlarining tiklanishi haqidagi xabar bu qishloqdagilarni xursand qildi. Millatoyi tojik va o'zbek hamin tabiatan yak digarashon bo monand. Tojik va o'zbek millatlari bir-birlariga juda yaqin. Urf-odatlari ham deyarli bir xil. Umid qilamanki, bundan buyon munosabatlarimiz yanada yaqinlashadi. Bordi keldi kengayadi va biz yana ham yaqinroq bo'lamiz. Bu munosabati yak digaramon bor narsalar shavat. Sokinoni rustoy Yaxtan monandi sadho hazor rasul. Tojikistonning boshqa tumanlaridagi aholi kabi Yaxtan qishlog'i yashovchilari O'zbekistondagi prezidentlik saylovlaridan so'ng ikki qo'shni davlat orasida munosabatlar yaxshilanishidan umidvorlar. Ular uchun vizasiz bordi keldining joriy etilishi va chegara mintaqalarining minalardan tozalanishi juda zarur. Suhrob Ziyo, BBC, Rustoy Yaxtan dar Shimoliy Tojikiston. Demak, Tojikistondagi Shavkat Mirziyoyevning ajdodlari tug'ilib o'sgan Yaxtan qishlog'idan BBC muxbiri Suhrob Ziyo tayyorlagan lavha edi. Kuzatuvchilar ovoz berish jarayonlarining juda ham yaxshi tashkillashtirilganiga, uyushtirilganiga e'tibor qaratishayapti. O'zbekiston tarixida birinchi marta saylov kuni poytaxt Toshkent hamda Andijon shahrida ham
jamoat transporti bepul bo'lgan. Toshkentdagi taksi shirkatlaridan biri hatto yo'lovchilarni, demak, saylov uchastkalariga qadar bepul yetkazib qo'yish xizmatini ham taklif etgan. Biz Toshkentdagi saylov kayfiyatlari hamda odamlarning kutishlari borasida toshkentlik inson huquqlari faoli Surat Ikromov bilan suhbatlashdik. Bilasizmi, oldingi saylovlarga qaraganda juda faol, juda aktiv. Shunda o'sha saylov uchastkasini oldida mana uyim 6 da ochilgan bo'lsa, 6 da ko'rdim, hali ko'rishmagan bir xil odamlar o'sha saylov uchastkasiga ketishyapti. Endi men o'zim bir necha soatdan keyin chiqdim. Juda odam ko'p, juda g'ovjum. Bunaqani o'zim ham oldin hech ko'rmaganman. Men shu saylovlarga har doim borib kuzatardim. Ikkinchidan, bu saylovda umuman boshqacha. 292 saylov uchastkasi mahalla markazida, mana bizani mahalla Guruchorov mahallasi deydi. Demak, ichida shunday qilishganki, bir necha xonalari bor, bittasida masalan haligi kichkina bolalar bilan kelgandagi bunday haligi bir o'ynab nima qiladigan joy qilib qo'yishgan. Boshqa xonada meditsina xonasini qilib qo'yishgan. Zallari kengda endi mahalla markazi shu oxirgi yillarida qurilgan yaxshi nimasi, bir qavatli o'zi. Hamma sharoit shunaqa qanaqadir qilinganki, odamlar kelib bemalol nima qilib ko'rib hamma narsani o'sha o'zini saylagan nimalariga joylariga kirib muxtalarini qo'yib hammasi o'sha nima qog'ozini o'sha yashiga tashlab ketyapti. Juda qanaqadir bo'lasizmi, bir boshqachada oldingi yillarga hech o'xshamaydi. Keyin yana bitta narsani kuzatdim. Macha uchastka nimalari bor-ku, militsionerlari, uchastka nazirlari shu birontasi hammasi nima beforma. Bunaqasi hech ko'rmagan edim oldin. Endi bilasizmi, menimcha shu formada bo'lsa qanaqadir bilmayman sababini ko'r, lekin men ko'rib ular bilan so'rashdim, mana bizadagi anaqalarni bilaman, mana kecha ham shunaqa beforma yurishgan, bugun ham beforma. Hech bundan oldin hech qachon ko'rmaganman bularni beforma yurishni. Nimaga bunday faol deb o'ylayapsiz hozir odamlar oldingi saylovlarga qaraganda? Endi oldingi saylovlarda ham hamma bilgan natijasi qanday bo'lishini. Bu safar ham menimcha hamma biladi natijasi qanday bo'lishini. Nega bunchalik faol deb o'ylaysiz? Bular agitatsiya ishlarini yaxshiroq borishdi-da. Mana vaqt saylovga taklifnomalari juda chiroyli ishlangan, hech bunaqa odam bo'lmasdi. Bu oddiy qog'oz bo'lardi. Bu birinchidan, ikkinchidan televiziya ko'p ishlardi. Bu televiziyada hamma o'sha nomzodlarni birma-bir har kuni gapirib o'tildi. Juda nima qilib. Toshkentda inson huquqlari faoli Surat Ikromovning so'zlari edi. Marhum prezident Islom Karimov va vatani va demak u dafn etilgan Samarqandda ovoz berish jarayonlari qanday kechdi? Men bu haqda biroz avval jurnalist Saodat Omonova bilan suhbatlashdim. Men ham bugun o'z fuqarolik burchimni bajarish maqsadida Samarqand tumanidagi 600-chi saylov uchastkasiga ovoz berish uchun bordim. Yurt rahbarini saylashga qaratilgan siyosiy tadbirda ishtirok etayotgan kishilarning ruhiyati ancha baland, ko'tarinki, odamlar xursand. Bu esa ularning mazkur saylovlardan umidi katta ekanligidan dalolat beradi. Endi xursandchilikka asos bormi, Saodat? Umuman qanaqa o'zgarishlarga umid qilishyapti odamlar? Masalan, o'sha bosh vazirning virtual qabulxonasi tashkil etilganligi ko'pchilikda qaysidir ma'noda umid uyg'otdi desam xato qilmayman. Endi mana Shavkat Mirziyoyev janoblari bilamiz, Samarqandda hokim lavozimida ishlagan. Mirziyoyevning hokimlik davrini qanaqa eslashadi samarqandliklar? Shavkat Mirziyoyevning hokimlik davrini samarqandliklar juda yaxshi eslab qolishgan, chunki Jizzax viloyatidan so'ng Samarqandga hokim bo'lib kelgan Mirziyoyev viloyatni ancha tartibga keltirganda, nafaqat shahar, tumanlar, ayniqsa qishloq aholisining turmushini yanada yaxshilashga alohida e'tibor qaratilgan edi. Jurnalist sifatida yana bir narsadan umidim bor. Endi ommaviy axborot vositalariga chin ma'noda erkinlik berish, ular mamlakatda yuz berayotgan ijobiy o'zgarishlar bilan bir qatorda jamiyatda mavjud bo'lgan kamchilik, muammolarni ochiq-oydin yoritish imkoniyatini berish lozim deb shart deb hisoblayman. Agar yo'l tutilmasa, korrupsiya yanada chuqur iltizo otib, xuddi masalan men bir paytlar faoliyat ko'rsatayotgan O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasida bo'lgani kabi ayrim korchalonlar, ayrim hokimlar, ayrim idoralar, tashkilotlar rahbarlari masalan nafaqat davlat mablag'larini, balki xalq mablag'larini ham talon-taroj qilishda davom etishadi. Samarqanddan jurnalist Saodat Omonova bilan suhbatimiz edi. Prezident saylovlari har yili qish mavsumida kuzatiladigani kabi butun O'zbekiston aholisi elektr va gaz taqchilligi muammolaridan aziyat chekayotgan bir pallaga to'g'ri kelgan.
o'zining saylovoldi chiqishlarida Shavkat Mirziyoyev aholining elektr taqchilligi muammosini hal qilishga va'da bergan, ammo gaz muammosi haqida so'z ochmagan. Farg'onadan jurnalist va inson huquqlari faoli Bahodir Elboyev bilan suhbatimiz xuddi shu mavzudan boshlandi. Bugun mana saylov kuni svet elektr umuman o'chgani yo'q. Bugun hamma yoqda svet bo'ldi. Svet o'chib qoldi degan gap bo'lgan yo'q. Saylovga bordim, o'zimizga belgilangan uchastkaga bordim. U yerda elektrisiya xodimlari, pochta aloqa xodimlari, ichki ishlar xodimlari, kim mahalla faollari. Oldingi saylovlarga qaraganda bu saylov juda jiddiy nazorat ostida, jiddiy tartibda hamma yo'q chiroyli o'tdi. Endi odamlar nima deyshyapti? Odamlar saylovdan keyin ham elektr bo'ladi, tok bo'ladi deb o'ylashyaptimi? Umid qilishyaptimi? Bilasizmi, odamlar mana bu nomzod va hozirgi bosh vazir Shavkat Mirziyoyevdan umidi juda katta. Hammasi, misol o'zim ham gaplashganimda, yo'q, bunisi rostdan ham yaxshi gaplar gapiryapti. O'zimizdan chiqqan, xalqning ichidan chiqqan, ancha tushunadi ekan. Hamma problemamiz, muammolarimizni o'zimizga gapirib beryapti. Televizorlarda ko'ryapmiz. Zo'r-zo'r ishlarni qilyapti. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi degan kayfiyatda yurishibdi. Oddiy odamlarning turmushida hozirgacha biron narsa o'zgardimi, Bahodir? Hozirga qadar mana o'tgan 3 oy mobaynida deylik. Umuman ijtimoiy hayotda hech nima o'zgargan yo'q. Endi balki 3 oy bu oz muddatdir, lekin virtual qabulxona degan gap paydo bo'ldi xalq orasida. Mana shu gapni o'zi juda katta imkoniyat berdi xalqqa. Xalq chiqib kimgadir gapira olishini tushunib yetdi. Gapirdi ham. Umuman ikkinchi prezident, bitta prezident ketib, boshqa bir prezident kelishi xalqni ongida qandaydir bir bosqichga ko'tardi xalqni. Yo, poshsho ham ketib, boshqa poshsho kelar ekan. Yo, boshqa odam bo'lar ekan, batamon boshqa odam bo'lishi ham mumkin ekan. Va u kelib, amaldorlarni bemalol qamashi mumkin ekan degan gaplar paydo bo'ldi. Xalq ongida qandaydir umid, uyg'onish paydo bo'ldi. Rishtondan jurnalist Bahodir Elboyevning so'zlari edi. Bugungi saylovlar O'zbekiston tarixidagi 5-chi prezident saylovlari hisoblanadi. Bunga qadar marhum prezident Islom Karimov 1991 yildagi ilk prezident saylovlarida, demakki 5 yil muddatga saylangani ortidan 95 yildagi referendumda o'z muddatini yana 5 yilga uzaytirgan va undan keyin 3 marta saylangan, jami 4 marta umumxalq saylovlarida saylangan va 1 marta referendum orqali prezidentlik muddatini uzaytirgan edi. Ushbu saylovlarning birontasi ham xalqaro kuzatuvchilar tomonidan demokratik va erkin deya tan olingan emas. Saylovlar tarixiga bir nazar. 29 dekabr ilk va oxirgi muqobil saylov. Muxolifat nomzodi Muhammad Solih rasman 12% ovoz oldi. Saxtalashtirilgan bir saylovda 12.7% ovoz oldik. Bu degani 1,150,000 kishining ovozi edi. Ya'ni bu saxtalashtirilgandan keyin qolgan raqam. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga qat'iy rioya etishga zimmamga yuklangan yuksak vazifalarni vijdonan bajarishga qasamyod qilaman. Islom Karimovning birinchi prezidentlik muddati boshlandi. 1995 yil. Referendumda prezidentlik muddati 5 yildan 7 yilga uzaytirildi. Biz endi hay mayli mana bir muddat ishlab beribdi. Endi va'dalarni juda ko'p bergan Islom Karimov, balkim ulgurmagandir, balkim bir o'sha yenga olmagandir qiyinchiliklarni. Mayli endi shu ikkinchi muddatga o'tadigan bo'lsa ham o'ta qolsin deb haligi ovoz berganmiz endi. 2000 yil. Prezident Karimov qayta saylandi. Uning raqibi Karimovga ovoz berganini aytarkan g'arb siyosatchilari ochiqdan ochiq kulishdi.
2000-yillar boshida, yangi asr boshida AQSh davlat departamenti rasmiylari yoki biror bir mulozim O'zbekistondagi vaziyatni qanday baholagani yoki O'zbekistonda prezident qayta saylangani yuzasidan qandaydir bir kinoya bilan fikr bildirganini tahlil qilishning menimcha hozir hech qanday foydasi yo'q. O'zbekistonda hali ham o'sha fundamental muammolar, ya'ni siyosiy erkinlik yetishmaydi, O'zbekistonda real muxolifat yo'q. 2007-yil Islom Karimov 2-7 yillik muddatga prezident etib saylandi. ...2015 yil mart oyida Islom Karimov amalda 4-chi muddatga saylandi. O'zbekiston navbatdagi prezidentlik muddatiga qonuniylik tusini berishga harakat qilmadi. Karimov yoki O'zbekiston hokimiyati davlatga yaqin bo'lgan yuristlarga shunday bir signal berdiki, hech qanday sharh berilmasin va xohlagancha o'sha konstitutsiyaga ilova qilinmagan holatda Karimovning irodasidan kelib chiqib, xohlagan muddatga xohlagancha saylovlar bo'lishi mumkin. Ya'ni O'zbekiston davlatchiligi shunday bir nuqtaga keldiki, konstitutsiyada belgilangan na muddat, na vakolat muddati, aytaylik 5 yil yoki 7 yil, bular hech qaysi mutlaq inobatga olinmaydigan holatga kelindi. O'zbekistondagi prezident saylovlari tarixiga bir nazar edi. Ayni paytda 100 minglab o'zbekistonliklar vatanlaridagi ommaviy ishsizlik bois, demak, xorijda, yaqin va uzoq xorijda yashab, ko'pincha aksariyat, demak, og'ir sharoitlarda mehnat qilishga majbur. Tashqi ishlar vazirligining bildirishicha, demak, Rossiyada O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi hamda Novosibirsk shaharlarida saylov uchastkalari tashkil etilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyada 1 million bilan 1.5 million o'rtasida o'zbekistonliklar, demak, doimiy yashab mehnat qilishadi. Albatta, 2 million qariyb 2 million o'zbekistonlik uchun ikkita saylov uchastkasi bu yetarli emas, ammo bu narsa, demak, rasmiy raqamlarda qanday aks etishini biz bilmaymiz. Bugun erta soatlarda Moskvadagi muxbirimiz O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasiga ovoz berish uchun kelayotgan saylovchilar bilan suhbatlashgan. Keldik, saylab ketyapmiz endi mana prezidentimizni. Nimalar kutyapsiz yangi prezidentdan? Yaxshilik kutyapman faqat. Biz endi o'z prezidentimizni saylash uchun-da. Ismingiz nima? Abror. Qayerliksiz? Andijondan. Kelajakda nimalar bo'lishiga umid qilyapsizlar? O'zimizga hamma xalqni o'zimizga qaytarish mumkin. O'zimizni ish bilan ta'minlab, o'zimizda zo'rli oilamiz oldirda ishlash xohlar. Shu ishlar amalga oshishiga ishonasizlarmi? Ishonamiz. Keyingi prezident yana nima ishlar qilishini istaysizlar? Keyingi prezidentimizdan o'zimizda ishlasa bo'ldi, oilamiz a'zosi oldida ishlasa shu biz uchun katta baxt. Tinchlik bo'lsa hamma narsa yaxshi bo'ladi. Tinch bo'lsa bo'ldi. O'zbekistonga qaytib borib ishlashingizga ishonasizmi? Ishonaman, to'g'ri. Ishonaman. Shirinlar yaratilishiga ishonaman. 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 Bu gap bugun bilasizmi? Bilamiz, rahmat. Borasizmi? Ha, o'zi bir o'tamiz. Nima uchun ovoz bermoqchisiz? Bilmasam. Endi O'zbekiston kelajagi uchun ovoz berdik. Nima bo'lardi? Vatanga qo'shishimiz kerak, ma'lum bir miqdorda endi ahamiyatga ajratishimiz kerak, yurt boshimiz. Bundan keyin bizga prezident bo'lib qoladi. Shuning uchun o'zimiz ma'lum bir miqdorda nimamizni bildirishimiz kerak bizga. Degan edi. Qaroli burchimiz kerak, chopa, gap qisqasi. Assalomu alaykum avvalambor. Chunki biz o'z siyosiy huquqlarimizdan foydalanib bugun saylovga ovoz berishga keldik bugun. Bu yangi prezidentdan nima kutishimiz mumkin? Hozir yangi dasturlarni ko'rdik. 15-tacha dastur, masalan, har bir partiyani bugun ko'p partiyaviy bo'layotganiga sababi bu yilgi oldingi saylovlardan farqi, bu yilgi saylovlarda nomzodlarda har bir partiyani yaxshi ishlaganligi bilinib turibdi. Chunki bularda asosiy sabab aholini ijtimoiy mehnat bilan ta'minlash, turmush qatnamini yaxshilash, aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash. Barchasi juda ham mukammal ishlab chiqarilgan deb aytsa bo'ladi, chunki kichik biznes xususiy tadbirkorlikni rivojlantirish davlat dasturiga kiritilgan, bu amalda mana endi qo'llanilayotganiga albatta ishonsa bo'ladi. Albatta, aholi ko'p bizda, aholi qatlami nihoyatda ko'p. O'zbekistonning rivojlanish qatlamini albatta ish o'rinlari ta'minlashi bu amalga oshirsa bo'ladigan ish.
Çünkü ishlab chiqarishni ko'paytirish. Bu albatta sezilarli darajada aholining bandligini darajasini oshiradi. O'zbekistonda JB O'zbekiston qo'shma korxonasida ishlaganman. Yo'q, bu yerda mehnat faoliyatimni oshirish maqsadida kelganman bu yerda. Ha, bizning eng asosiy huquqlarimizdan biri asosiy bo'lmasa, o'shanga keldik. Mana keneyiz bugun mazam yo'q, men bora olmayman deb bir bahona qilmoqchi edim, qo'ymadim, olib keldim keneyizni ham. Endi bu xudodan bu. Xudo xolasi yaxshi bo'ladi endi. Men bu yerda tildan dars beraman. O'sh sudlarda tarjimonlik qilaman. O'zbekistonda ham dars berganman, institutlarda dars berganman, ilmiy ish qilganman. Ha, pensiyaga chiqib mana shu qani bir Rossiyani ham bir ko'rib kelaylik deb bu yerga kelib qoldik. Kelajakda tinchlik, xotirjamlik, barqarorlik bo'lishini istayman. O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Xalqimiz to'q farovon yashasin. Va O'zbekiston o'zbeklarimiz masalan hamma o'zini yurtida ishlab, pul topib, oilasini bag'ri yashasin. Ishonaman shunaqa bo'lib ketishiga. Albatta ishonamiz, nega ishonmaymiz? O'zbekistonimiz juda yaxshi bo'layapti, bundan keyin ham yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Endi bu har bir insonni misol uchun o'zining vatani uchun, kelajagi uchun kerakli odamga ovoz berish uchun keldi. Fuqarolik burchini ham yurtimizni kelajagi uchun ham bir rahmatli prezidentimizga o'xshagan insonlar kerak albatta. Shu taraflarda inobat olib aytyapman. Moskvadagi O'zbekiston elchixonasida tashkil etilgan saylov uchastkasida ovoz bergan o'zbekistonlik saylovchilarning so'zlari edi. Ayni paytda muxbirimiz moskvaliklarga ham mikrofon tutib, ularning O'zbekistondagi prezident saylovlaridan qanchalik xabardor ekanliklari haqida so'ragan. Нет, я не слежу за такими новостями, честно сказать. Так что я ничего не могу сказать по этому поводу. С понятием. Нет, особо не знаю. Я слышала. Ну, отношения останутся прежние, какие были. Не очень доброжелательные. Абсолютно. Потому что народ сейчас кругом озлобленный. Недовольный, и нашей политикой недовольный народ. А там мы не знаем. Но вообще, я когда-то ездила с таксистом, с узбеком. Он прекрасный человек сам по себе, он здесь много лет живет, он хорошо зарабатывает, он устроился хорошо. Конечно, он доволен, но он туда в аул никакой не хочет ехать и даже об этом не задумывается. Но хотелось бы, чтобы был президент, который принес благополучие народу Узбекистана. Народ Узбекистана нам дружествен. Не интересовался совершенно. Честно скажу, я далек от политических взглядов Узбекистана. Поэтому я просто... У меня нет комментариев по этому вопросу. Москвеликлярник Узбекистана утеоткен президент Сарулар Борастаги. Fikrlari edi. Rossiya matbuoti O'zbekistonning muvaqqat prezidenti va ikkinchi prezident bo'lish kutilayotgan Shavkat Mirziyoyev janoblarini Rossiyaning odami deb hisoblaydi. Saylovlar arafasida O'zbekiston mudofaa vaziri Qobul Berdiyev Moskvaga tashrif buyurgan va rossiyalik hamkasbi Sergey Shoygu bilan ikki davlat o'rtasidagi harbiy texnik hamkorlikni kuchaytirishga doir bitimni imzolagan. Marhum prezident Islom Karimov o'z prezidentligi davrida Rossiyaning mintaqadagi ta'sirining kuchayishiga qarshilik qilib kelgani aytiladi. Xo'sh, Kreml O'zbekistonning yangi prezidentdan nimalarni kutmoqda? Moskvadagi studiyamizda hozir moskvalik tahlilchi va huquqshunos Rustam Qosimov biz bilan to'g'ridan to'g'ri aloqada. Rustam akani biroz tanishtirib o'tsam, Rustam Qosimov demak Moskvadagi o'zbeklarning 3-chi avlodiga mansub, uning ota-onalari adashmasam Stalin davrida Moskvaga borib qolishgan. Rustam aka, marhamat, Kreml bu saylovdan bugungi o'zbek prezident saylovlaridan nimalar kutayapti? Marhamat. Assalomu alaykum. Gap shundayki, prezident Karimov vafoti hech kim uchun kutilmagan edi va uning xalqqa e'lon qilishni chuzilish asosida tayinlangan va e'lon qilingan vorisnik yo'qlidir. Mamlakat ichidagi va tashqarisidagi taraflarlar o'zlarining nomzodlarini oldiga surdilar, ko'p saroy o'yinlari va musiqalar bo'ldi. Ayni vorisni aniqlayotgan shu paytda O'zbekistonga Rossiya prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin kelgan. Uni vizitdan so'ng vaqtinchalik tayinlangan prezident bekor qilindi. Bu lavozimga Shavkat Mirziyoyev tayinlandi. Agar shu vaqtda asosiy rol Kremlning qo'li
o'ynagan bo'lsa, shubhasiz Rossiya prezidenti O'zbekistonning siyosati Rossiya tarafiga burishni savdo aloqalarining yaxshilatdan, to maxsus xizmatchilarning aloqalarini tiklash, xato Rossiya tuzgan Evraziz, ODKB va boshqa tashkilotga a'zo bo'lishni Rossiyaning Ukrainadagi va Suriyadagi urush harakatlarini qullashni va ehtimol Qrimni Rossiyaning deb tan olishni kutadi. Ya'ni Kreml kimning prezident bo'lishini juda yaxshi biladi O'zbekistonda, shundaymi? Shunday. O'zbekistonning yangi prezidenti Shavkat Mirziyoyevga uni stavka qilishadi. Demak, O'zbekistonning yangi prezidenti ilk xorijiy safar bilan qayerga boradi deb o'ylaysiz? Qisqacha. Meni fikrim, birinchi xorijiy davlat safari Rossiyaga bo'lishi mumkin. Yevropa va O'rta Osiyo mamlakatlar hozircha sinchiklab, qarab turitlab, marhum Karimov ko'pchiligi bilan aloqalarni buzgan. Zero u yangi vaqtincha birinchi qadamlari bu xotlatni tuzatish xohishi borligini ko'rsatyapti. Rahmat Rustam aka, demak Moskvadagi studiyamizdan tahlilchi va huquqshunos Rustam Qosimov edi. O'zbekistondagi prezident saylovlarini yaqindan kuzatayotgan yana bir qudratli davlat shubhasiz bu Amerika Qo'shma Shtatlaridir. Washington O'zbekistonning yangi rahbariyati Kreml bilan, Moskva Rossiya bilan qanday munosabatlar, aloqalar o'rnatishini yaqindan kuzatayotgani aniq. AQShda yashayotgan siyosiy muhojir va muxolifat faoli o'tmishda, demak, taniqli ishbilarmon Sanjar Umarov hozir biz bilan Skype orqali to'g'ridan to'g'ri aloqada. Sanjar aka, mana Shavkat Mirziyoyev janoblari amalda O'zbekistonning birinchi rahbari vazifasini bajara boshlaganiga ro'parosi 3 oy bo'ldi. 3 oy muddat, ya'ni bir rahbar haqida taassurot olish uchun, taassurot hosil qilish uchun menimcha yetarli muddat bo'lsa kerak. Nima deb o'ylaysiz? O'zbekistonni oldinda prezident saylovlaridan keyin yaqin kelajakda nimalar kutayapti sizningcha? Yaqin orada katta o'zgarishlar bo'lsa kerak, chunki endi yangi prezident, ikkinchi prezident O'zbekistonda. Bu ikkinchi prezident o'zini mustahkam bir siyosatini olmoqchi bo'ladi. Va mana 3 oy davrida bir nechta qarorlar va qonunlar qabul qilindi, bilamiz-a. Masalan, o'sha korrupsiya oladigan bo'lsak, korrupsiyaga qarshi qonun qabul qilindi. Lekin uni amalga oshirish uchun tizimni o'zgartirish kerak. Oldingi Karimov o'rnatgan tizim orqali bu qonunni yoki buni shunga o'xshash qonunlarni amalga oshirish imkonsiz bo'ladi. Ya'ni siyosiy tuzum o'zgarish kerak degan fikrdasiz. Demak, demokratik siyosiy islohotlar amalga oshiriladi deb ishonishimizga, umid qilishimizga asos bormi? Demak, asos bu siyosiy shu qanday desam ekan, siyosiy iroda kerak. Agarda shu prezident mana aytsak bo'ladi, yangi prezident o'sha oldingi e'lon qilgan, mana shu 3 oy davrida e'lon qilgan maqsadlarini erishmoqchi bo'lsa, unda siyosiy iroda orqali o'zgartirish kerak tizimni. Shu o'zgartirmasa, o'zam eskichi qovuradi, eski tozga eski xomon bo'ladi. Demak, nima qilish kerak? Fuqaroviy jamiyatga yo'l ochish kerak. Demokratiya institutlarini tiklash kerak. Demak, shu siyosiy liberalizatsiya, oldingi safarda gapirganimizdek, siyosiy liberalizatsiya kerak. Shu orqali ham ekonomika, iqtisodni o'zgartirish mumkin. Bu siz mana million o'zbeklar shu chet elda ishlab yuraveradi, migrant bo'lib. Siz o'tmishda, demak, o'sha Andijon voqealaridan keyin tuzilgan Serquyosh O'zbekiston koalitsiyasiga asos solgan va uning, demak, rahbari bo'lgansiz. Muxolifat, demak, O'zbekistonning o'zi shundoq ham bo'lingan va tarqoq bo'lgan muxolifati, demak, Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin yanada ko'proq parchalanib ketdi. Ya'ni bir taraf Mirziyoyevni dastaklash kerak desa, ikkinchi bir tomon, demak, Mirziyoyev kelgani bilan, demak, siyosiy
rejim tuzum o'zgargani yo'q va demak hech qanday islohotlarni, jiddiy o'zgarishlarni kutib bo'lmaydi degan fikrda siz o'zingizni demak Mirziyoyev hukumatiga muxolifatda deb hisoblaysizmi? Men endi siyosat deganda ana ichki siyosat bo'ladi va tashqi siyosat bo'ladi. To'g'rimi? Siyosat so'zi aytilgan. Ana ichki siyosat deganda o'sha muxolifat bu ichki siyosatga ta'sir o'tkazish. Va agarda xalqaro siyosat oladigan bo'lsak, bu xalqaro bosim orqali O'zbekistonning ichidagi siyosatni o'zgartirish deb bilaman. Mana men ko'proq shu xalqaro siyosat orqali O'zbekiston rahbariyatiga bir ta'sir o'tkazib va O'zbekistonning ichidagi iqtisod va siyosiy o'zgarishlarga bir qanaqadir yordam berish va shunga nima desak bo'ladi. Shu maqsadda endi o'zgartirish, siyosiy va iqtisodiy o'zgartirishlar olib kelish O'zbekistonning ichiga. Agarda hozirgi yangi hokim, yangi prezident shu maqsadi yaxshilash bo'lsa, siyosiy va iqtisodiy o'zgartirishlar, yaxshi tomonga o'zgartirishlarni olib bormoqchi bo'lsa va shu niyat aslida chinakam shu niyat bo'lsa, unda birga ishlasak bo'ladi va men ko'rmayman qanaqadir bu yerda muammolarni birga ishlashgan. Chorshanba kuni Washington Post ro'znomasida sizning bir maqolangiz chop etildi. Ushbu maqolada siz Gulnora Karimovaga tegishli ekani aytilgan va AQSh Adliya vazirligi tomonidan muzlatilgan 850 million dollar mablag' O'zbekiston hukumatiga inson huquqlarining ahvolini yaxshilash sharti bilan, islohotlar sharti bilan qaytarilish kerakligini aytgansiz. Hozir men bu maqolaga to'xtalmoqchi emasman. Umuman sizning nazaringizda Gulnora Karimova Shavkat Mirziyoyev uchun qanchalik jiddiy bosh og'rig'iga aylangan? Endi ma bularga taxminiki bularni o'sha tahlilchilardan so'rashingiz mumkin, lekin agarda o'sha maqolaga keladigan bo'lsak, birinchidan men aytganmanki, bu pullarni agarda o'zgarishlar bo'lmasa O'zbekistonda, siyosiy o'zgarishlar bo'lmasa, inson huquqlari bo'yicha o'zgarishlar bo'lmasa, korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha o'zgarishlar bo'lmasa, agarda fuqaroviy jamiyat ochilmasa yoki demokratiya institutlari tiklanmasa, unda qaytarish kerak emas O'zbekiston hukumatiga. Birinchidan, ikkinchidan bu pullarni O'zbekiston xalqiga qaytarish kerak deb aytganman. Va O'zbekiston xalqiga qaytarish uchun mana Qozog'istonda bilamiz, bundan bir necha yil oldin BOTI fond tuzilgan edi. O'sha Shvetsariyada millionlab pulni topilganda Qozog'istonni o'sha amaldorlarga tegishli korrupsiya pullari topilganda, o'shanda Qozog'iston hokimiyati, hukumati rozi bo'lgan shunaqangi BOTI fond tuzilishiga va aytgandiki, demak o'sha Qozog'iston hukumati o'sha BOTI fond ishlariga aralashmaymiz deb aytishgan va shunaqangi agarda O'zbekiston hukumati ham aytsaki, mana bo'pti, mana shunaqa BOTI fondga o'xshagan bir fond tuzilsa, biz aralashmaymiz va shu fond bemalol mustaqil O'zbekistonning ichida ishlashi mumkin va shunaqangi vakolat va imkoniyat yaratilsa, unda shu pullarni O'zbekistonga olib keltirish kerak edi va O'zbekiston xalqiga qaytarish kerak. Rahmat Sanjar aka. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlaridan Sanjar Umarov edi. Ayni paytda muxolifatdagi O'zbekiston xalq harakati o'zbekistonliklarni saylovlarni boykot qilishga chaqirgan kecha e'lon qilingan bayonotda O'zbekistonda muxolifatsiz o'tayotgan saylovlar siyosiy firibgarlik deya baholanadi. Avvalroq toshkentlik taniqli inson haqlari faoli Shuhrat Rustamov ham saylovlarni boykot qilishga chaqirgan edi. BBC undan boykot bilan nimaga erishmoqchisiz deb so'ragan. Agar shu saylovlar shu tayyorgarligi bilan agar o'tadigan bo'lsa,
hiç kırılgarış olmuyor. Çünkü bu tuzunlu Kerim'i boşluk birgen, şimdi estafetini Mirziyoyev kolga alıp devam ettirmek. Ben şu 2005 yıldan boşluk, tazıklar, parakorluklar, korrupçalar avcılığı olup gitken devirde nime karanlık görsetti bu partiler. Nime için parakorluklara karşı kuraşmadı bu partiler. Nime için korrupçaya karşı kuraşma yaptı. Kaysa biri kuraşa olaydı bu illetlere karşı. Asosan amaldorlar hammasi shu Shavkat Mirziyoyevni prezident qilib qo'yish payida hamma. Chunki bizning amaldorlarga juda yaxshi xizmat qilyapti. Mana oling misol. Men bir oddiy bir pensionerman. Pensiya oluvchi nafaqaxo'rman. Boshqa hech kim emasman, faqat oddiy fuqaroman. Mana shu huquq himoyasi bilan shug'ullana boshlab, hozir mening qo'limda 500 dan oshiq bela bor. Men himoya qilayotgan fuqarolarning soni o'zi allaqachon 6-8 ming yaqinlashgan bo'lsa kerak, sanog'ini bilmayman. Men Shavkat Mirziyoyevga 18-19 varaqda shikoyat yo'lladim. Hamma mana shu jabrlanganlarni hammasining ro'yxatini taqdim etdim. Ana o'sha yerda podetalni butun sodir etilgan aferalar, firibgarliklar, fuqarolarni qanday qilib huquqlaridan yopishiga mahrum qilishlar hammasi ochiq-oydin yozilgan shu. Mana hozir bir haftadan oshdi haliyam jinjit. Konstitutsiyam 96-chi moddasiga zid holda egallab o'tiribdi prezident savol. Ikkinchi navbatda yakka hokimlik tizimi bo'yicha davlat davlatni boshqarish tizimidan voz kechishni talab qilardi. Chunki butun bir xalqni taqdirini bitta shaxsni qo'liga ishonib berib qo'yish bu mutlaqo noqonuniy, noto'g'ri va demokratik prinsiplarga zid. Toshkentda inson huquqlari faoli Shuhrat Rustamov edi. Saylovoldi tashviqotlarida nomzodlar ijtimoiy tarmoqlardan faol istifoda etganlar, tarmoqlarda nomzodlarning soxta akkauntlari, raqib deb aytilgan nomzodlarning soxta akkauntlari ba'zan, demak, haqiqiy akkauntlardan ham ommalashib ketgan. Masalan, janob Ketmonovning Xalq demokratik partiyasidan nomzod Xotamjon Ketmonovning soxta akkaunti Twitterdagi uning haqiqiy akkauntidan ko'proq followerlarini, tarafdorlarini, muxlislarini jalb etgan. Ijtimoiy tarmoqlarga bir nazar tashlasak, qiziq bir holatlardan biri, demak, Toshkent shahrida o'tgan saylovda ommaviy byulleten tashlash bo'lganligi haqida yozgan foydalanuvchilardan ayrimlari, gap shundaki, Twitter foydalanuvchilarining yozishlaricha Toshkent shahri saylov uchastkalari fuqarolarning propiskasiga qarab o'tirishmagan. Demak, Toshkent shahri amalda yopiq shahar hisoblanadi va unda propiska tartibining qanchalik qattiq ekani barcha o'zbekistonliklarga ma'lum. Ammo bugun, demak, vaqtincha mardikorlik qilib yurganlarni ham saylovga borib ovoz berishlariga yo'l berilgan. Shunday holatlarga guvoh bo'lgan bir Twitter foydalanuvchisining aytishicha, saylov uchastkasida fuqaroning pasportiga ham qarab o'tirilmagan. Uning fikrini yana bir ishtirokchi ma'qullagan. U saylovdan oldin mahallada faollar bilan yurib, barchani, shu jumladan u yerda vaqtincha yurganlarni ham saylovga borishga chaqirganini aytadi. Yana bir ishtirokchi bu Buxoro viloyatidagi saylov uchastkasining bo'm-bo'shligi, odamlarning faol emasligini ko'rsatishini aytgan. Biroq tushga qadar berilgan hisobotlarda 60%dan ortiq saylovchi unda qatnashgani haqida xabar berilgandi. Bu saylovda ilk bor, demak, hali aytganimizdek, jamoat transporti poytaxt Toshkent va Andijon shaharlarida bepul bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda ayrimlar ushbu tashabbusni qo'llab-quvvatlashgan. Ularga ko'ra, Toshkent shahri jamoat transportining bepul qilinishi saylovni xalq sayliga aylantirib yuborgan. Transport tekin foydalanayotganlarning transportdan bundan xursand ekanligini aytishgan. Ikkinchi tomon, bu holatdan transport korxonalari va xususiy firmalar zarar ko'rishini aytgan. Og'irlik yana avtobus haydovchilariga tushadi, rejani bajara olmaydi va daromad kamayib ketadi, deb yozgan bir Twitter foydalanuvchisi. Yana ba'zilarining yozishlaricha, saylovga odamlarni tekin narsa bilan jalb qilish tajribasi noto'g'ri siyosatdir. Odamlar ongli ravishda saylovda qatnashishi kerak. Bu tarzda qatnashadigan bo'lsa, qatnashmagani ma'qul, deb aytgan yana bir foydalanuvchi. Saylov kuni jamoat transportining bepul qilinishi qaysi mantiqqa asoslanib qilinganini so'roq ostiga oluvchilar ham bo'lgan. Qiziq tomoni, saylovda kimning g'alaba qozonishi umuman muhokama qilinmagani kuzatilyapti ijtimoiy tarmoqlarda. Ishtirokchilarning barchasi unda kim g'olib chiqishi borasida yakdil fikrda bo'lganlari holda, ko'proq, demak, ikkinchi nomzod, ya'ni saylovlarda prezidentlik musobaqasida kim ikkinchi o'rinni olishi mumkin degan savol atrofida bahslashgan. Bugun ertalab biz Facebookdagi BBC O'zbek sahifasida, demak,
bir savol tashlab, kimga ovoz berdingiz degan bir savolni tashlagandik va demak saylovchilarning saylovning ehtimoliy natijalariga doir bir so'rovni boshlagan edik. Qoldirilgan sharhlar, fikrlar demak so'rovga tortadigan darajada emas, ammo ulardan ba'zilarini aytib o'taman. Demak, kamida 88% ovoz bilan Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib saylanadi deb yozgan Kamola O'zbekistonlik ismli Facebook foydalanuvchisi. Alisher Bositovich 96.4% oladilar eng kamida deb yozgan Shavkat Mirziyoyevni nazarda tutyapti albatta. 99.9% oladilar deb yozgan Mahliyo MK ismli Facebook foydalanuvchisi. Saidulloh Qodirovga ko'ra esa 99.9% ovoz oladi Shavkat Mirziyoyev. Xayrullo ismli foydalanuvchi 62% ovoz oladi deb yozgan. Sardor Rayim Berganov esa unda saylovni nima keragi bor edi deb yozayapti. Eslatib o'taman, bugun o'zbekistonliklar mamlakat tarixida ikkinchi prezidentni saylash uchun ovoz berishgan. Markaziy saylov komissiyasining ma'lumotlariga ko'ra, bugun mahalliy vaqt bilan soat 11 ga qadar saylovlarning qonuniy tus olishi uchun lozim bo'lgan 33% dan ko'proq saylovchilar ovoz berib bo'lishgan. Demak, Toshkent vaqti bilan soat 19 holatiga 86% dan ko'proq, qariyb 87% saylovchilar ovoz berib bo'lishgan edi rasmiy ma'lumotlarga ko'ra. Demak, ovoz berish shoxobchalari ertalab soat 6 dan ish boshlagan va mahalliy vaqt bilan soat 8 da yopilgan. Shu tariqa O'zbekistonda prezident saylovlari bo'lib o'tgan. Bosh vazir va muvaqqat prezident Shavkat Mirziyoyev janoblari prezident poygasining asosiy favoriti hisoblanadi. Qolgan nomzodlar O'zbekistonda rasmiy ro'yxatdan o'tgan 3 ta siyosiy partiyaning rahbarlaridir. Saylovlarga doir ilk dastlabki xulosalarning ertaga e'lon qilinishi kutiladi. Jumladan, Yevropada xavfsizlik hamkorlik tashkiloti kuzatuvchilari ham ertaga O'zbekistondagi prezident saylovlari borasidagi dastlabki xulosalarni e'lon qilishlari kerak. Demak, saylovlarning rasmiy natijasi yoki Shavkat Mirziyoyevning qancha foiz ovoz olgani borasidagi ma'lumotlar uchun dasturlarimizni kuzatib boring. BBC O'zbek dasturlarini bbcuzbek.com veb sahifamiz, YouTube kanalimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda tomosha qila olasiz. Xayr, omon bo'ling.